Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun juda ham oddiy, hammani uyda masalalari topiladigan va tez tayyor bo'ladigan tort tayyorlab ko'rsataman. Buning uchun birinchi bo'lib idishimizga 3 dona tuxum solamiz, 150 g'da shakar solib, ikkalasini yaxshilab mikser qilib olamiz. Endi 100 ml'da oddiy o'simlik yog'i qo'shamiz, 150 ml'da iliq holatdagi sutni qo'shamiz. Stakanlarimni o'lchami 150 ml'lik stakan. Buni ham aytib o'tib ketaman. Endi un solamiz. Unimizni har doim elaydan o'tkazib olishimiz kerak. Hammasi bo'lib menda 350 g un ketdi. Bir pochka razrahli til qo'shamiz yoki ichimlik sodasidan bir choy qoshiqda foydalansak ham bo'ladi. Massamizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Xamirimiz xuddi shu ko'rinishga kelganidan so'ng un qo'shishni to'xtatamiz. Juda ham me'yoriga keldi, mana ko'rsatib o'tyapman. Endi esa listimizni tayiga pergament qog'oz solamiz. Xamirimizni ikkiga bo'lib pishiramiz. 180 gradusda duxovkamiz yonib turishi kerak. Listimni o'lchami 26 cm'lik listda pishirdim. Agar xohlasangiz, xamirni bittada pishirishingiz ham mumkin. Keyin pishganidan so'ng korjlarga bo'lib ajratib olsak ham bo'ladi. 180 gradusda 35 daqiqa davomida duxovkani eshigini ochmasdan pishirib olamiz. Endi esa pishgunicha kremini tayyorlaymiz. 180 g slivichni maslaga 150-180 g sugushonni malako ishlatdim. Ya'ni bir banka malakoni yarmini qo'shdim. Endi esa kakao qo'shamiz. Yaxshilab mikser qilib olamiz. Kremimizga kakao qo'shganimizga juda ham mazali krem bo'ladi. Va eng oson kremlardan hisoblanadi. Kremimiz tayyor. Endi esa korjlarimizni chetlarini kesib olamiz. Kesib olgan korjlarimizni blenderda maydalab olamiz. Endi korjimizni teskari tomonini o'girib olamiz. Sut bilan shakarni yaxshilab aralashtirib oldim. Yana ham yumshoq bo'lib chiqadi. Maydalab olgan korjlarimizni ham chetlariga surib olamiz. Ozginagina kremimiz qoldi. Shunga yana kakao qo'shib, shokoladli krem tayyorlaymiz. Shokoladli krem bilan yuzlariga bezay berib chiqamiz. Juda ham yumshoqqina, mazali tort bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, ayniqsa kechqurun tayyorlab, ertalab iste'mol qilsanglar, yana ham yumshoqqina bo'lib qoladi. Videoyim sizlarga yoqdi degan umiddaman. Kanalimga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Kelgusi videolarimda yana yangi retseptlar bilan ko'rishguncha, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, omon bo'linglar.